Leksiyemizi devamlaştırınız hürmetli vatandaş. Xuyabonga heykelçiklengendiğin keyin Kompartiya islahat signali koyup verdi. Mavzulu haber 11. ayının 22. günü Doğu Torbeti ilan kılındı. Haber bundan başladı. Dastlabki heykel qatırış 19. gündük haber, endilikli signal tarqatdi degan 22. günüdük haber. 11. ayının 18. gün Kompartiya yuqori qatlamining tasdiqlashi orqali sobiq sekretar Xuyabonga uning yurtida heykel qattirildi. Hozirgacha Jungo g'ayri siyosiy rasmiyatlar bo'yicha qatordan tushib qolgan Xuyabon Jungoning siyosat sohasida yanada sazgar odam bo'lib keldi. Shuning uchun Xuyabonning haykal turg'izishining haqiqiy sabablari hamda bu harakat zodi nimadan darak beradi? Va Jungo jamoat fikrni muhokama qilyapti. Xuyabonning haykalini qatirishning siyosiy ma'nosi hozir ko'p so'zlanayotgan bir aqim shuki. Islohot etish 40 yil bo'lgan kunlarda Jungo